Okey, uyga yaqinlashib qoldim. Стоп. Uyimizda oldida non do'kon qachon ochildi? Uyga non olib ketarkanman-da. Yaxshi, yo, what's up, brother? Nonlar qanchadan bo'lyapti, sir bo'lmasa? Oh, 18 dollarmi? Menda 17 dollar bor ekanda, bo'laveradimi? Demak, tekinga olamiz. 1 dollargina tushishi kerak edi. Nonlarni ko'rib Jamol juda xursand bo'ladi. Yo, what? What the fuck? Menimcha ko'zimga ko'ringan. Shukurlar, menga nimadir bo'lyapti. Aytaman, uxlash kerak deb. Jamol! Ey Jamol! What the fuck, Jamol? Ey, qayerga ketib qoldi uyda eshida? What? Jamol? Nima, yana ko'chaga chiqib ketdi? What the fuck? What? Ey, bir yutalib kelsang bo'ladi-ku. Garay. Yo. Jamol, nima bo'ldi senga? Ha, o, gapir, nima bo'ldi? Nimadir bo'ldimi? Xo'p, aytib berchi. Shoshma, shoshma. Demak, sen men bilan sayohat chiqmoqchisan, shundaymi? Pux deyapsan. Erkak kishi yig'lamaydi. Ham mayli Jamol, sen aytgan o'sha sayohatga ikkalamiz chiqamiz. Xursand bo'lishga shoshilma. Tez narsalarni tayyorlab tur, sen chodir podir deganday men mashinani olib kelaman. Bo'l, tezlash. Xo'p, endi sonigidan mashinani olishim kerak. What? Sizlar ham borasizlarmi? Ey, what the fuck? Jamol! Ey, tez oldimga kel. Tezlash, tezlash. Ey, sen ularda boradimi oldinki menga? Mayli. Jamol, sen ularga qarab tur, men mashinani olib kelaman. Tushundingmi? Ey, sizlar gapirmam. Ammo sen bormaysan sayohatga. Xo'p, endi Sonicni topishim kerak. Yo, eski birodar, what's up? Nima gap? Ha, cho'chima, cho'chima. Nonlar qanchadan bo'lyapti? A, 2 dollarmi? Atigi menda 1 dollar bor ekanda. Uzr so'rayman, братан. Baribir non olmasdim. Mana Sonicni uyiga ham yetib keldim. Endi mashinani so'rashim kerak. Yo, what? Yana ko'zim ko'rinyaptimi? Ertalabki usulni qo'llayman. Да, yana ko'zim ko'rinibdi. Shukurlar, yaxshi uxlolmayapman menimcha. Ничё, xo'p. Sonic, ey Sonic. What's up, Sonic? Menga mashinangizni berib tura olmaysizmi? Bola bilan aylanishga chiqmoqchi edik sayohatga. Tushunmadim. Yo'q mashina, ketadigan joyim bor. Bermayman mashina. Endi bemalol olib olaman. Xo'p, mashina menimcha shu tomonda edi, esimda bo'lsa. Стоп. Qanaqadir ovozlar chiqyapti. Tekshirib ko'rishim kerak. Bu yerda kim bor? What the fuck? Sizlar Sonicni bolalarimisilar? Ничё, dadangiz tez orada qaytadi. Sizlarga gap ta'sir qilmasi kerak, mana shu yerda o'tirib turinglar. Lekin ularni yolg'iz qoldirib bo'lmaydi-da. Endi ko'nglim xotirjam. Menimcha mashina mana shu yerda edi. Xo'p, turgan ekan. Wow! Sayohatga tayyor bo'lib turibdi-yu, ha? Mana bu yer ulangan. Xo'p, ichkarilar yaxshi. Menimcha bu yerga 8 kishi sig'adi. Let's go. Endi buni bolalarni oldiga olib borishim kerak. Xo'p, mashina haydamaganimga mana shu kutibdi. Okey. Eshik yopamiz. Yaxshi, go, endi ketdik. Okey. Bolalar, men mashinani olib keldim. Xo'p, asta tushib olamiz. Endi birma-bir minishinglar mumkin. Go, bir stop. Chetga, chetga, chet, chet, chet. Sizlar sandiq olib olgansizlar. Demak, kerak narsalaringni shunga solgansan, shundaymi? To'g'ri. Otcha bir ko'raychi, nimalar solgan ekansan. Yo, qizg'onyapsanmi ko'rsatishdan? Ha, mayli, o'zing bilasan. Ochasan yoki o'lasan. Shunda deyishini bilgandim. Tezlash. Qani nimalar solgan ekan? What the fuck? Sen hali buni menda yashirib olib bormoqchimiding sayohatga? Ozroq buqqa sakragandek pastga sakraysan. Nima? Jamol! Yaxshi, ishingni yaxshi bajardik. Tur, ketdik endi. Xo'sh, bolalar. Qoch yo'ldan! What the fuck? Dahshat bo'ldi-ku. Bola tirikmikan, qarachi. Yo, bola, tirikmisizlar? Ha, da tirik hammasi. Xo'p, birma-bir chiqinglarchi, sanayman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, da hamma shu yerda ekan. Hamma sog' omon bo'lsa, sizlarga bitta yaxshi xabarim bor. Biza lagerga keldik. Yo, hali ba'zan boshlamanglar. Hali dahshat ko'p ishimiz bor. What the fuck? Yo, what? Bolalar, короче, тихо bo'linglar. Hamma chodirlar tayyormi? Okey, unda birma-bir qo'yinglar. Yaxshi, yaxshi. Hammada chodir bor. Oq, yashil, havorang, qizil va qora. Okey. Jamol, yur, sen bilan biza u yoqda chodirimizni qo'yamiz. A, bular endi o'zing xohlading-ku, faqat ikkalamiz chiqishimizni. Go, shu yerga chodirlarimizni qo'y. Ish qilib ikkitami? Bitta oq va seni ranging bu. Okey, bunda men yotaman. Bola, biza kech tushmas oldi bu yerga kerak narsalarni olib kelishimiz kerak. Sen borib o'tin terib kel. Tezlash. Sen esa meva terib kel. Sizlarga ish qolmadi, yo'q. Mayli, xohlagan ishinglar qilaveringlar. Borib nima qilsanglar qilinglar. Qo'y sen. Senga ish chiqib qoldi, bu yoqqa kel. Anavi sigirni ko'ryapsanmi? Ovqatlanishimiz kerak-ku. Qayerga ketyapsan? Borib o'ldir uni. Okey, ovqat ham topildi. What the fuck? O'ldi, what the fuck? What? Uf, o'tinga borayotgan житель im qayerga qoldi? Уже hozir kech bo'ladi. What the fuck? Wow, keldingmi? Okey, o'tin olib keldingmi? Let's go. Mana bu yoqqa qo'y o'tinlarni. Okey, endi buni yoqish kerak. Va gulxanda sinamiz. Yoqqiching bormi? A, mayli, ничё. Sendachi, senda yoqqich yo'qmi? Yo'q, what? Sendachi? Senda ham yo'qmi? What the fuck? Sen ortimdan yur. Kelyapsan? Mana shu yerda qisib o'tir, hech joyga ketib qolma. Endi oxirgi so'zingni aytishga ham ulgurmaysan. Uf, shu ham sayohat bo'ldimi? Kechqurun sovuqda och qolib o'tiribman. Stop. Och qolib? A, sen esa meva terib kel. Da, bitta житель ni men meva olib kelgan yuboraverdim-ku. Bola, sizlar shu yerda turib turinglar, men uni izlab kelaman. Hali ham qaytmadi, kech tushdi, nimadir bo'ldimikan? Hozir o'zim uchun harakat qilmasam bilmayman, och qolib o'lib ketaman men bu yerga. Jamol, qaytmasam ortimdan kel. Let's go, ketdim men. Men shu yerga ketganda, u muncha qalin o'rmon. Uf, qayerga ketgan ekan ha? Qornim ochqab ketdi. Qo'yni pishirib yeyorsammikan? Topsam uni ham so'yaman. Stop. Mana bu yerda yorug'lik. Menimcha shu yerda. Oy! What? Bu yerda факел bor faqat. Demak, u shu yerdan o'tgan. Факел ni olib ketaylik akras. Shoshma, shoshma, ana u yerda ham yorug'lik bor. Ana! Voy! Voy! Ana topdim nihoyat! Voy, garang! Bu yoqda what? O'sha narsa. Yo, ertalab ko'rgan narsam. Qayerdan paydo bo'ldi? Burada qochish kerak. Bolaga xabar berishim kerak. Qayerdan paydo bo'ldi? What the fuck? What the fuck? O'lib ketaman, o'lib ketaman. Qayergadir qochishim kerak. Pastga, pastga tush, pastga. Yo, ana bu yerda uy bor. Ketdim o'sha yerga. O'sha yerga jon saqlayman hozircha. What the fuck? Qayerdan kelyapti? Qoch, qoch, qoch. Orqamdan kim aytgan ekanmi? What the fuck? Qochish kerak. Tezlash, tezlash. Uyga kirib olishim kerak bir balo qilib. Oy, yo'q hozircha. Qoch, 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 qoch. Uyda hech kim yo'qmi? Uyda emasmikan? Yo'q, yo'q, kir, kir. What the fuck? O'zing bos, o'zingni bos. Ish qilib bu yer yaxshi joymikan? Hozircha umuman ko'rinmayapti. What the fuck? Qani? Jim, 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 jim. Qayerdan paydo bo'ldi? Demak, rost ekan, ertalab ko'rganim. O, boshim. Oh, tush ko'ryapmanmi men? Qornim ochligidan uxlab qoldimmi? Men ko'rganlarim rostmidi shuncha paytdan beri? Bu yerdan ketishim kerak. Bu yerda o'ldiradi, aniq meni o'ldiradi. Boyagi житель ni o'ldirgandek. O'zi o'ldimi, bilmayman ham. Asta chiqishim kerak bu yerdan. Hozircha ko'ringani yo'q. O, ertalab bo'lyapti. Как раз. Asta ketishim kerak bu yerdan. What the fuck? What? Jamol! O'takam yuriyording-ku. What? Basharangga yo'g'i. Nima kelding? Aytdingchi, o'zim keldim kortimda. Ha, uyga kir, tez, tez uyga kir. Eshikni yop, eshikni. Ortimda nimadir yuribdi. Meva ketgan житель ni o'ldiryordi. A, senga aytgan bilan foydasi ham yo'q u. Короче, Jamol, biza bu uydan chiqib olishimiz kerak. Keyin bolalar bilan bu nasbosga joylardan ketamiz. Hozir chiqib u yoq bu yoqni tekshir. E, tekshiray, garang, bu yerdan chiqishimiz kerak. Xo'sh, kimdir bormi? Okey, unda ortda qolma, tezroq yur. Tezlash, Jamol, bu yerda ketish kerak. Ana lager. Go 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 go, ketdik bu yerda. Ketdik lagerga, bolalarga xabar ber, bu yerda ketamiz. E, bola qani? Bola shu yerda bo'lishi kerak edi. Sen shu yerda eding. Qayoqqa qarayapsan? What the fuck? What the fuck? What? What the fuck? E. Bo'ldimi? O'lib qoldimi? Hech nima emas ekan. What? Qoch mashinaga! Qalisa, what? Qoch!